assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimiz части тела ya'ni tana a'zolarini rus tilida nomlanishi darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa biznin youtube kanalimizga obuna bo'ling va albatta layk like, tugmachasini bosishni unutmang demak birinchi so'zimiz galоva bosh gолова urg'u a harfiga tushadi ikkinchi so'zimiz волосы birinchi o harfiga tushadi волосы лоб peshona брови qoshlar ресницы kipriklar glaza ko'zlar веки qovoqlar shoki yanoqlar nos burun vesnushki sepkinlar

рука, кул, пальцы, barmoqlar ногти, tirnoqlar груди, кукраклар, живот, qorin ноги oyoqlar колени tizzalar стопа, товон, мышцы mushaklar demak bugungi mavzuyimiz ana shulardan iborat edi bugun tana a'zolarini rus tilida qanday nomlanishini bilib oldik e'tiboringiz uchun rahmat bizning kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin